Bismillahirrahmanirrahim. Bu S harfi deyiladi. Avvalgi derslerde S'ni o'tdik. Yani tilinin uchi ikkita tishning orasidan chiqadigan S. Tepasida uchta nuqtasi bo'lar edi. Faqat bitta qiyasi bor edi uni. Yani mana bu da bitta ariqchasi, bitta qiyasi, tog'ni qiyasi bor-ku. Mana bular yo'q. Ikkitasi faqat mana bu bittasi bo'lib turib, uchta nuqta bo'lsa tepasida u chuchuk S bo'lar edi. Yani tilinin uchini ikkita tishning orasidan chiqarar edik. Bu oddiy S. O'zimizni S'ga o'xshab ketadi. S alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. S harfi eslab qolaylik. S tepasini aytsa S bo'laveradi. Xo'p, mana sariri, karavat degani sariri. R harfi agar ikkita nuqtani qo'yib qo'ysam saziz bo'ladi. Nuqtasiz R. Sariri. Karavat degani, xo'p, samak, samak. Samak. Baliq degani samak, samak baliq. Jaros, qo'ng'iroq. Jaros o'zimizni sayga o'xshab ketadi. Sullam, lni ikkilantirdim. Nega? Tepasida tashdid belgisi keldi. Mana bu belgi. Tagimdagi harfni ikkilantir dedi. Sullam zini degani zinapoya. Narvon. Sullam. Narvon degani zini emas, mana. Sarir, karavat, sarir, karavat, samak, baliq, s harfi eslab qolamiz. Sullam, sullam, narvon. Jaros, jaros, qo'ng'iroq. Ismi, ismim, mening ismim degani. Ismi, mening ismim. Agar samakka samaki qilsa mening balig'im bo'ladi. Sarirga sariri bo'lsa mening karavatim bo'ladi. Sullamga sullami bo'lsa mening narvonim. Us ustaz, mana ustoz. Ustazi desa mening ustozim bo'ladi. Ustaz. Zda ikkita tishning orasidan tilni uchini chiqarib yuboramiz bo'ldi. Ustaz. Ustoz degani. Xo'p, mana bu yerda bizga o'rgatyaptilar seni, ya'ni yozayotganimizda qanday yozishni. Xo'p, mana bu alohida shakli, pastidagi mana bunday holati tushib turar ekan. Mana bunday holati chiziqchadan tepada turar ekan. Mana bu so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Eslab qolamiz. So'z boshida, so'z o'rtasida, chiziqchadan tepasida alohida shakli yoki oxirgida ko'rinishi esa mana bunday holat tepada bo'ladi. Mana bunday holatini pastkimni qayiltirib tushirib yuboramiz. Bu nima harf edi? S harfi. Sarir, karavat. Sarir, karavat. Samak, samak, samak. Baliq, jaros, jaros, qo'ng'iroq degani, sullam, kabir, mana katta narvon degani, sullam, kabir, benisini cho'zaman, kabir, katta narvon degani, ismi, salim, ismi, salim, ismim, salim, deyaptilar, masalan, ismi, anvar, mening ismim anvar, yoki, o'zingizning ismingizni aytaverasiz. Ismi qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham bir xil. Ismi Fatimatu. Ismim Fatima. Ismi Salimu. Ismim Salim. Sarir huna. Sarir huna. Sarir huna. Karavat bu yerda degani bugungi darsimiz shundan iborat.